Endi Bu yerda mana garderob. Мужской garderob. Kirsa bo'ladimi? Endi kirsalaring bo'ladi-yu, keyin Mayli, yaxshi niyat qilib qo'yamiz. Ничего интересного нет там. Botir aka endi. Bitta обувь olsalar, beshta bir xil обувь oladilar. Да? Bir xil hammasi. Brunello. Mana shuni Loro Piana, ko'rsatinglar, mana Ikram krossovkasi. Hermès. Mana qarang, buni o'zimiz Botir aka o'zlari заказ qilganlar, dizayner Нифига себе. Ikramniki bu. U крокодилий кожа dami? Для сына своего. Ko'rdingiz, bitta unga да и o'zlariga ham xuddi shunaqa заказ qilganlar. Qo'y. И bir xil kiyib yurmoqchi bo'lganlar, lekin ikki размер katta заказ qilib qo'yganlar. O'g'il ovqat yemaydi, bo'yi o'smaydi, размер i ham o'smayapti. Короче, kutyapsizlar момент ini, hali kiyilmagandan. 2 yildan beri kutyapmiz, o'smayapti. Geligi bor bola emasmi mabodo? Ha, lekin uchmayapti, o'sha stress qilgansizlar. Sizlar emas, endi rasm nima videosi chiqqanda negativ chiqqani u o'qiydi, bilasizmi, A, kommentariylar. Yo'q, men qo'ymaganman. Bir marta yozsiz emas, odamlar. Bir marta uchmadi boshi гелика. Eng kichkina o'g'illarida Botir akani bu. Eng kichkinasi.